Bitta odam bo'lgan ekan, shu shaytonni qo'lga olish uchun 40 yil harakat qilibdi-da. 40 yil harakat qilib, shu kunlardan bir kun shartta butilkani olibdi-da, ichini ochib, o'sha shaytonni qo'lga olibdi. Qopqog'ini bekitibdi. Xursand bo'lgan, sovuq ter chiqib ketgan onasi debdi, mana 40 yil mehnatim zoyi ketmadi. Shaytonni va nihoyat qo'lga oldim. Sen shunga qarab tur. Men boraman, bozorlik qilaman, bir osh qilasan, maza qilib osh yeymiz. Chunki 40 yil mehnatim ketdi. Mehnatim zoyi ketmadi. Mana shaytonni qo'lga oldim. Eri chiqib ketishi bilan qiziquvchan xotin bundoq qarab turibdi-da, shu qanaqa bo'lar ekan bu shayton? Qopqog'ini ochibdi-da, shayton chiqibdi-da, endi chiqqandan keyin katta bo'ladi. Chiqib xaxalab kulibdi, ahmoq xotin debdi, ahmoq xotinsan. Ering 40 yil harakat qiluvdi. Sen 40 soniyalik qiziqishing tufayli mani shu shishadan chiqarib yubording. Ahmoq ekansan desa, xotin bir qarab qo'yibdi, pinagini ham buzmay yana ishini qilishda davom etaveribdi. Keyin jahli chiqibdi shaytonni, "Ey" debdi xotini. Sen afsuslanmayapsanmi? Eringni 40 yillik mehnati ketdi desa, bundoq qarab. Sen uyalmaysanmi debdi. Nimadan uyalishim kerak dedi. Yolg'on gapirishdan. Menga yolg'on gapiryapsan. Birinchidan bu shishaga sig'maysan. Ikkinchidan sen bu shishani ichidan chiqmading, qayerdandir paydo bo'lding, meni aldayapsan debdi. Keyin shaytonni jahli chiqibdi, "E, menga ishonmayapsanmi?" debdi. Hozir ichiga kirib ko'rsataman debdi. Kirolmaysan, sig'maysan debdi. Shayton jahl ustida shartta butilkaga kirgan ekan. Ayol oldinda qopqog'ini yopib qo'yibdi. Yana ishida davom etaveribdi. Keyin shayton Allohga yuzlangan ekan. Ayolni yaratar ekansan, nima qilarding meni yaratib degan ekan.